ya'ni pasport chiqarsaku o'sha pasport orqali uch kun to'rt kunga pecha turilsada o'sha shaharda ikki yuz mingta moshina yuradigan bo'lsa yuz mingta yursayu yuz mingtasi yana uch kun to'rt kundan keyin almashib almashib ancha o'sha tirbandlik kamayardi degan bir niyatda gapirgandi keyin odamlar chetdan kelayotganlar kasallik olib kelyapti degan tovba qildim tovba qildim asobl sog'mi bu odam yo <laughs> kasalmi bu kim qo'yib yubordi buni borin artistligingni qilsangchi nima boru siyosat xalq ishiga aralashib pasportni o'zi pasport bor oddiy pasport bor keyin imaka pasport bor uchta pasport bor bitta fuqaroda uni har bittasini olishga pul ketadi bir aklat ikki aklat uch aklatdan yo'l kira ketadi rayonga boradi borib pasport olish uchun rayonga yo'l kira sarflab ishini tashlab bola chaqasini rizqini qiyib borib pasport oladi o'sha pasportni avaylab ehtiyotlab yuradi что boshqa olishga to'g'ri kelmasin deb endi toshkentga kirib chiqish uchun ham pasport olsin bolasini kelib ko'rib chiqish san nima deyapsan nima deyapti bular aka bu bu jinni pinni bo'lib qolmadinglarmi sizlar granitsani yopib chora ko'ringlar bu odamga nisbatan nima deyapti bu xalq bizada staтья bor nasistlik qilganga nimaga kim gapirtirib qo'yyapti bu odamni yo o'zimiz chora ko'raylikmi xalq uzr so'rab chiqsin bo'lmasam o'zimiz chora ko'ramiz buni ko'chada